Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Uşbu faziletli keçelerde Kur'an-ı Kerim'nin fazlını, onu ıkışlıkının ne çağırlık uluğu ikenliğini alimlerimiz bod bod isletkenler. Allah-u Teala kelam-ı şerifini nazıl kılıp İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun deb merhamet kıladı. Biz Kur'an'ı nazıl kıldık ve o kelam-ı şerifini özümüz hifz-i himaye kılamız deb merhamet kıladı. Allah Teala bu uluğ kelamını, Kur'an-ı Kerim'ni kıyamet geçe saklaşını özünün zimmesine aldı. Ne bir adamını, ne bir farişteni zimmesine yükledi. Belki Allah Teala'nın özü kefil, özü zimmesine algan Kur'an ta kıyamet günü geçe özgertirilmeyi, harflerine kışımça yoki nuksan kiritilmeyi devam etedi. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'ni La يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ تَنْزِيلٌ مِنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ Yani bu kelamullah şunday uluğ kelamı ki batıl onge hergiz yölemeydi. Yolg'on unga hargiz kirmaydi. Har bir ishi maqtalgan hakim zot buni nozil qildi deb Alloh taolo marhamat qiladi. Usmon radhiyallohu ta'ala anhudan kelgan mutawatir hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar kim xoyrukum man ta'allamal qur'ana va 'allamahu. Sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni o'zi o'rganib onu boshqalarga o'rgatadiganingizdir deb payg'ambar alayhissalom marhamat qiladilar. Oisha onamiz radhiyallohu ta'ala anhodan hazrati payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar kim "Vallazi yaqra'ul Qur'ona va huwa mahirun bihi ma'a safaratil kiromir barara." Qur'oni Karimni go'zal, ravon tartil bilan o'qiydiganni darajasi farishtalarning darajasi bilan barobar dedilar. Ya'ni kimki Qur'oni Karimni go'zal o'qisa, tartil bilan o'qisa, chiroyli o'qisa, uning maqom va martabasi farishtalarning maqom va martabasi bilan barobar ekan. Vallazi yaqra'ul Qur'ona va huwa yatata'u fihi va huwa 'alayhi shaqqun lahu ajron. Rawahu al-Bukhari va Muslim. Kimki Qur'onni qiynalib o'qisa, hijjalab o'qisa, harflab o'qisa, o'qishga qiynalsa, Alloh unga ikkita savob beradi. Birinchi, o'qiganining savobi, ikkinchi, harakatining savobi deb Hazrat Rasululloh aytadilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bu bilan Qur'on o'qiyotgan odam har bir holatda foyda bilan chiqishini aytadilar. Har bir holatda uning ishi yaxshi dedilar. Qur'on o'qiyotgan odam qiynalib o'qisa ham, hijjalab o'qisa ham, Qur'on o'qishi unga og'ir bo'lsa ham, unga ajr bor. Ajr bo'lganda ham ikki karra. Ana endi u chiroyli o'qisa, ravon o'qisa, harflarni joyiga qo'ysa, tartil qilsa, ana endi uning darajasi odamizod yetib bilmaydigan daraja, farishtalarning darajasi. Odamizod farishtani darajasiga ko'tarilish uchun nima qilish kerak? Nafsoniy xohish va shahvatlardan xoli bo'lishlik kerak. Demak, Qur'onni chiroyli o'qiydigan odam shuncha harakat qilishligi, Allohga yaqin bo'lishligi kerakki, bu dunyo qobig'idan, odam qobig'idan chiqib farishtalar maqomiga ko'tarilishligi kerak. Ya'ni Qur'onni ko'p o'qiydigan odam shuncha Allohga yaqin odam. Shuncha Allohga yaqin bo'lishni istaydigan odam. Demak, u Allohga shuncha yaqin bo'lganki farishtalar maqomiga ko'tarilgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalom mana shunday muborak hadislarida keltiradilar va Qur'on o'qiydigan odam har bir holatda yutuvchi ekanligini, har bir holatda yutuq bilan chiqishligini Hazrat Rasuli akram alayhissalotu vassalom aytadilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bizlarni Qur'on o'qishlikka qiziqtirib, Iqra'ul Qur'on fa innahu ya'ti shafi'an yawmal qiyamah dedilar. Qur'onni ko'proq o'qinglar, Qur'onni ko'proq tilovat qilinglar. Qur'on
Ro'zi qiyomat sizlarga shafoatchi bo'lib keladi dedilar. Ro'zi qiyomat Qur'on bizga shafoatchi bo'lar ekan. Shafoatchi degani Alloh taolo bilan bizni oramizga tushar ekan. Mabodo qilgan gunohimiz, xatomizga Alloh taolodan bir dakki tanbih keladigan bo'lsa, Qur'oni Karim bizga shafoatchi bo'lib Alloh taoloni oldiga borib bizni yonimizni olar ekan. Mana shunday fazilatli, barakotli kalomni Alloh bizga tushirdi. Alloh taolo bizga mana shuni nozil ayladi. Hazreti Payg'ambar alayhi salatu vasallam Qur'onni o'qib, unga amal qiladiganni nimaga o'xshatadilar? Eng shirin mevaga, eng xushbo'y mevaga o'xshatadilar. Ya'ni Qur'onni o'qish, unga amal qilish ta'mi ham hilu, shirin, xuddi shuningdek hidi ham nihoyatda muattar. Ammo Qur'onni o'qisa-yu, unga amal qilsa, uning darajasi eng buyuk daraja ekanligini Payg'ambar alayhi salom aytadilar. Xususan Qur'oni Karim tahajjud namozlarida bo'lsa, tungi namozlarda tilovat qilinsa. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bir kun yaqin sahobiylari Abdulloh ibn Amr ibn al-Osga marhamat qilib, "Ni'mar rajulu Abdulloh law qoma min al-layl." Abdulloh qanday ham yaxshi yigit agar tunlari namoz o'qisa. Bir kuni u kishiga chaqirib, "Ey Abdulloh, faloncha yaxshi yigit edi. Faloncha yaxshi odam edi. Tunlarda Qur'on o'qirdi. Holi o'zgarib qoldi. Yomon odam bo'ldi. Tunda namozni tashlab qo'ydi" dedilar. Ya'ni tunda namoz o'qigan paytida yaxshi odam edi. Tun namozini, tun Qur'onini tashlagandan keyin yaxshilik ham undan yiroqlashdi deb Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilar. Alhamdulillah azizlar, xatmi Qur'on qilyapmiz. Tarovihlarga ishtirok qilyapmiz. Kamida har kecha bir pora Qur'onning tilovatiga somi bo'lib eshitib o'tirib yaxshilik maqomiga ko'tarildik. Endi bu maqomni yana yuksaltirmog'imiz darkor. Bu maqomdan voz kechishimiz emas. Ramazonda alhamdulillah tilovatlar bo'ldi. Ramazonda xayr ihsonlar bo'ldi. Qalbi yumshayib ko'p yaxshiliklar qildik. Ramazondan keyin bundan qaytmasligimiz, tonimasligimiz kerak. Ramazoni emas, Rabboniy bo'lishimiz kerak. Ramazonda faqat Allohni taniydigan, Ramazonda masjidga boradigan, Ramazondagina xayr ihson qiladigan, Ramazondagina Xudoni taniydigan emas, har bir holatda Alloh taolo bilan birga bo'lmog'imiz darkor. Zotan olimlar aytadilar kim? Bandani amalini qabulining belgisi amaldan keyin bandani holi amaldan oldindan ko'ra yaxshiroq bo'lsa. Ramazondan keyingi holimiz Ramazondan oldingi holatdan yaxshiroq bo'lsa. Ramazondan oldin faqat jumalarga ishtirok qilardik. Ramazondan keyin endi 5 vaqtni boshlaydik. Ramazondan oldin bomdod bilan xuftonni o'qirdik. Ramazondan keyin endi 5 vaqtga o'taylik. Ramazondan oldin 5 vaqt namozni o'qirdik. Ramazondan keyin la aqal har tunda xufton namozidan keyin 2 rakat, 4 rakat nafil o'qiylik. Ramazondan oldin faqatgina zakot molni berardik. Endi Ramazondan keyin zakotga qo'shib yana boshqa bir xayr ihsonlarni qilaylik. Ramazondan oldin Xudoni zikr qilardik. U bilan ba'zi nojo'ya narsalarni ham eshitardik. Ramazondan keyin bu holatdan qaytib o'nglanaylik. Ana shunda bizga Qur'on ta'sir qilgan, Ramazon ta'sir qilgan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ushbu kunlardagi to'atlarimizni, ibodatlarimizni dargohida qabul aylasin. Robbim gunohlarimizni mag'firat aylasin. Alloh taolo hammamizga dunyo va oxirat saodatini bersin. Qur'on nechog'lik buyuk in'om ekanligini uni o'quvchilar biladi. Qur'on xon odam Qur'onning nechog'lik ilohiy marhamat ekanligini o'qiyvergani sari anglay beradi. Qur'on nechog'lik ilohiy marhamat ekanligini hajga borib, umraga borib,
Qur'on o'qiy olmaydigan bo'lsa o'sha yerda biladi. Qani qanday ilohiy marhamat ekan. Alloh taolo Qur'onni oson qildi. 29 harfdan iborat. Takrorlanadigan kalimalar. Xitoy tili emas. Boshqa o'lib ketgan sanskrit tillari emas. Oson til. Yozuvlar bor, muallimlar bor, mudarrislar bor, ta'lim yo'llari bor. Azizlar, ta'lim olaylik. Allohdan so'raymiz. Kimiki Qur'on o'rganish yo'liga hali chiqmagan bo'lsa, Qur'on o'rganish yo'liga chiqib, kelgusi yil Ramazongacha bir marta kamida Qur'oni Karimni xatm qilishni Alloh nasib aylasin. Kimiki bir yilda xatm qiladigan bo'lsa, kelgusi Ramazongacha ikki marta xatm qilmoqlikni nasib qilsin. Kimiki har oyda xatm qiladigan bo'lsa, har 15 kunda xatm qilishni Alloh nasib aylasin. Qur'ondan nasibamiz kelgusi yil oldingi yildan ko'ra yana bir baravarga ortmog'ini, muhabbatimiz ziyoda bo'lmog'ini, Robbimizga maqom va martabamiz yaqin bo'lmog'ini Robbim nasibu muyassar aylasin. Buruj surasidan boshlaymiz. Buruj degani osmon burjlari Alloh taolo ularga qasam ichadi. Undan keyin Toriq surasi, Toriq yulduz. Undan keyin A'la, eng oliy zot, Subhana Robbiyal A'la. Mening Parvardigorim oliy zotdir. Undan keyin G'oshiya, G'oshiya qiyomatni nomlaridan biri. Ya'ni uning qo'rqinchi, uning dahshati o'rab olguvchi. Undan keyin Fajr, tong. Alloh taolo val Fajr tong bilan qasam ichadi. Chunki tongning sharofati nihoyatda barakoti ulug'ligidan. Undan keyin Balad surasi. Baladdan maqsad Makka-i Mukarrama. Alloh taolo Makka-i Mukarrama bilan Baladul Amin bilan qasam ichadi. Bu shaharning fazilati haram ekanligiga Alloh taolo qasam ichadi. Undan keyin Vash-Shams quyosh. Alloh taolo quyosh bilan qasam ichadi. Undan keyin Vallayl. Alloh taolo tun bilan qasam ichadi. Undan keyin duha, choshgoh. Alloh taolo choshgoh bilan qasam ichadi. Undan keyin ash-sharoh, ko'ksning, qalbning yorishuvi. Alam nashroh laka sadrak. Ey Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam, sizni qalbingizni, ko'ksingizni yorib qo'ymadikmi? Ya'ni munsharah qildik. Undan keyin tin, anjir. Undan keyin alaq, alaq degani laxta qon. Odam izotning ona qorindagi o'tadigan bir bosqichi. Undan keyin qadr, inna anzalnahu fi laylatil qadr, ushbu muborak kechani nomi bilan bog'liq bo'lgan sura. Undan keyin bayyina, bayyina degani hujjat, ochiq ravshan dalolat. Undan keyin zalzala, qiyomatning ko'rinishlaridan biri zalzala. Undan keyin adiyat, Alloh taolo pishqirib uchqur otlar bilan qasam ichadi. Undan keyin inshaalloh Qori'a surasi. Qori'a ham qiyomatni nomlaridan bittasi, taqqillatib kelguvchi. Undan keyin Takasur surasi. Alhakum at-takasur. Ya'ni kim o'zarga, dunyo kim o'zar poygasi ekanligi. Undan keyin Humaza. Humaza degani g'ibatchi, odamlarni masxara qilguvchi. Bu ishning nechog'lik xunuk ekanligini Alloh bildiradi. Fil surasi, Quraysh surasi, Ma'un surasi, Al-Kawthar surasi, An-Nasr, Iza ja'a Nasrullohi surasi, Masad surasi, Al-Ikhlos. Qur'oni Karimdagi 3dan 1ga teng keladigan Qul huvallohu ahad. Undan keyin Falaq, Falaq subh. Undan keyin An-Nas, odamlar nomi bilan atalgan muborak suralar tilovati inshaalloh bu kecha bo'ladi. Xudo xohlasa kalomullohni oxirgi suralariga hammamiz quloq solamiz. Alloh taolodan kuch quvvat so'raymiz qori akamizga. Alloh taolo 27 kun davomida o'qilgan Qur'onni dargohida qabul aylasin. Hammamizga Alloh taolo kushoyish bersin. Muhtaram azizlar, agar har birimizga yaxshi ko'rgan, qalbimiz eng yoqtiradigan, qalbimizga eng yaqin bo'lgan, nihoyatda biz unga mushtoq bo'lgan zotdan bir xat kelsa,
u xatga nima yozilganini bilishlik uchun hammamiz nihoyatda oshiqamiz. Safarda yurgan paytda otamizdan, onamizdan bir xat kelsa, bir endi xatni birov keltirib bersa, nima deb yozilgan ekan deb hammamiz intiq bo'lib yuramiz. Agar u xatni o'qib bilmasak bir fojia. Nima qilamiz? Darhol o'qib biladigan odamni topamiz u, iltimos shuni o'qib ber deymiz. Ishim bor desa, iltimos avval meni xatimni o'qib ber, keyin inshaalloh ishingni davom ettirasan deymiz. Demak, u xatni o'qishni hargiz paysalga solmaymiz. Xat turib tursin, o'qib olaman demaymiz. Ana endi uni o'qidik, yo birovga o'qittirdik. Uni ma'nosini tushunmadik. Darhol tilmoch, tarjimon yollaymiz. Nima deyilgan ekan bu xatga deb darhol tarjimonlar yollaymiz. Qur'oni Karim, ilohiy maktub, rabboniy ko'rsatma. Buni Alloh taolo bizga nozil qildi. Parvardigor olam bu maktubni tushirdi. Shunday zot eki, aqrabu ilayna min hablil varid, qon tomirimizdan ham yaqin zot. Eng yaqinimiz. Bizni hargiz tashlab qo'ymaydi. Biz u tomon yurib borsak, u biz tomon yugurib keladi. U tomonga bir qarich qo'ysak, u biz tomonga bir qadam qo'yadi. Bizlarni sevadi, yaxshi ko'radi. Tavbamizni kutadi. Bizlarga intiq, o'zi g'ani bizdan behojat, lekin bizni zikrimizni kutadi. Bu yerga o'tirganlarning ko'plari u kishiga somiy bo'ldilar. Hatto Alloh taolodan inoyat so'rab, lutf marhamat so'rab, e'tikof o'tirib, bu kalomga oshiqlikni bildirgan ukalarimiz ham, alhamdulillah, birodarlarimiz ham bu yerda o'tiribdilar. Allohdan so'raymiz kim? Qur'on oshiqlari haqqi, ibodat oshiqlari haqqi ushbu kechalarni bizlarga muborak qilsin. Laylatul Qadrning savobidan hammamizni bahramand qilsin. Qo'ldan kelgancha toat, ibodat, tilovat qilyapmiz. Lutfi bilan, keng karami bilan, fazli amimi bilan Alloh hammamizdan qabulu maqbul aylasin. Ushbu fazilatli kechalar, xatmi Qur'onlar hammamizga muborak bo'lsin. Robbana عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا بصير برحمتك يا رب.